Oshna, tabriklayman tug'ilgan kuning bilan. O'tib ketgan bo'lsam, bugun necha kun bo'ldi? Xullas kalom. Shu 1515 ga kirgani munosabati bilan sovg'a berdi kechiktirmasa. O'zi rosa xafa bo'lgandim. Buni kutgandim, Toshkentda borolmagandim. Sovg'a berdi, hozir mana bunaqa narsa ekanda, xullas. Man sovg'a olishni ham yaxshi ko'raman, birga ochib ko'raylik. Sezamsizmi? Hozir qiynalsin ochishga. Yo'q. Yaxshi narsa o'tyapti. Bironta qiz bilan zapalim deb rasm tushirib bergani yo'q. Endi arzimas bo'lsa ham qabul qilasan. Butun umr eslading-ku. Mana shu alohida deyman. Mana yirtilib ketgan. Родной. Juda xursand bo'ldim boringga shukur. Rahmat. Rahmat, umringiz uzoq bo'lsin boshdan. Bundan katta sovg'a yo'q boshdan. Unisini ko'rchi, nima ekan u? Unisi ham. Bunisi nima ekan? Bu bunisi qilishtirasi bir atir nima bu, atirmi bu? Atirmi deyman bu? O Dubayda atir ekan. San ham qanchadir Dubayda atir bo'ladigan. Va atir bor. Atir bor edi. Arzimas sovg'a bo'lsa ham aytman. Qizlar, men tayyorman o'sha uchrashuvga. Boshdan rahmat boringga shukur. Judayam xursand bo'ldim. Menga bu sovg'angdan ko'ra mana bu sovg'a qadrli.